Dildora bilasizmi? Aramızda şunday insanlar bor ki, to'rt muchasi sog' bo'lsa ham mehnatdan qochib, halol pul topish zahmatini his qilmaydi. Ba'zilar esa imkoniyat cheklangan bo'lishiga qaramasdan boshqalarga o'rnak bo'lib, tengma-teng mehnat qiladi va oila ro'zg'or tebratadi. Ana shunday insonlardan biri Farg'ona shahrida yashovchi Muzaffarbekdir. To'g'ri aytasiz, Jamshid aka. Quvonarlisi, viloyatda yo'l harakati xavfsizligiga oid amalga oshirilgan ishlarni o'rganayotgan respublika ishchi guruhi vakillarining e'tiborini o'ziga tortgan bu yigitga Labo avtomashinasi berildi. Shuningdek, viloyat yo'l harakati xavfsizligining yo'l posboni lavozimiga ham ishga qabul qilindi. Farg'ona shahrining Yormozor mahallasida istiqomat qiluvchi Muzaffar Rahmonov aynidan 30 yoshda. Hozirda Toshkent to'qimachilik va yengil sanoat institutining 3-bosqich talabasi bo'lgan mazkur yigit 2 nafar farzandning mehribon otasi. Muzaffar bundan 27 yil avval sodir bo'lgan baxtsiz hodisa tufayli 2 qo'lidan ayrilgan. Biroq u bundan nolimaydi. Aksincha yaratganga shukronalar keltirib, baxtli hayot kechiradi. Bolaligidan haydovchilikka qiziqqan qahramonimiz mana 10 yildirki haydovchilik qilib, oila daromadiga o'z hissasini qo'shadi. Halol mehnatdan aslo qochmay, doimo yaqinlarga ibrat bo'luvchi Muzaffarning hayotida bundan bir necha kun avval katta o'zgarish ro'y berdi. Gap shundaki, qahramonimiz o'zining Moskvich rusumli transport vositasini Farg'ona halqasi avtomobil yo'lining 224-kilometrida harakatlantirib ketayotgan vaqt Farg'ona viloyatida yo'l harakati xavfsizligiga oid amalga oshirilgan ishlar yuzasidan o'rganishlar olib borayotgan respublika ishchi guruhi vakillarining e'tiborini o'ziga tortadi. Darhol yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan uning boshqaruvidagi transport vositasi to'xtatilib, Muzaffardan tegishli hujjat so'ralganida uning imkoniyati cheklangani ma'lum bo'ldi. Suhbat davomida qahramonimiz o'z oilasini halol rizq bilan boqish uchun haydovchilik qilayotganligini ishchi guruh vakillariga ma'lum qildi. Muzaffarning so'zlariga befarq bo'lmagan mas'ullar unga amaliy yordam ko'rsatish maqsadida qisqa vaqt ichida Labo rusumli transport vositasini kredit asosida rasmiylashtirib, kreditning boshlang'ich qismini homiylik yordamida to'lab berdilar va qolgan qismini ham to'lashda amaliy yordam ko'rsatish maqsadida Muzaffarni yo'l harakati xavfsizligi xizmati qaramog'iga olib, ish bilan ta'minladilar va shu orqali qahramonimiz doimiy oylik maoshga ham ega bo'ldi. Maoshni eski ekandi. Labo avtomobilini berishdi. Bir vaqt o'zida ham ishli, ham mashinali bo'ldi. Xudo xolasa bundan buyog'iga qo'limizdan kelgancha shu xalqqa xizmat qilib, shu olgan sovg'alarimizni oqlashga harakat qilamiz. Muzaffarning otasi Muhammadali akaning so'zlariga ko'ra, yangi mashina olish o'g'lining orzusi bo'lgan, biroq oiladagi topilayotgan kundalik daromad ro'zg'or tebratishdan nariga o'tayotgani yo'q edi. Men aytardim bunga: "O'g'lim, sen shunaqaligi qiziqasan, bilaman. Qiziqasan u, qana qilayman endi? Orttirib olib bera olmasam. Buni Xudoni bergani bo'ldi menga. Sizlarni uchratgani Allohni bergani bo'ldi. Avvalambor shu boriga shukr qilish kerak. Qo'lida bor imkoniyatdan foydalanishni bilish kerak odam. Xudo hammaga bergan imkoniyatni prosta odam o'zi qiziqib, oqtarib, o'zida intilish bo'lsa, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, bugun Muzaffar boqmandilikka berilib, uyda o'tiraverganda balkim mas'ullarning ham e'tiboriga tushmagan, bu xayrli ishlar ham amalga oshmagan bo'lishi mumkin edi. Muhimi, u bugun tinmay mehnat qilmoqda. Qo'llaridagi nuqsonlarga qaramasdan o'z kuchi bilan oila boqishga harakat qilyapti. Bir so'z bilan aytganda, boshqalarga haqiqiy ibrat namunasini ham ko'rsatmoqda desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Muhammad Sidiq Usmonov, Ravshan Nabijonov, Hudud informatsion dasturi uchun Farg'onadan.